Acho que diz quem é ele. Bahri, o Mahri o Bosson Hammaga. Hammana. Oilasiga, uy-joyiga, hammasiga. Baxt-saodat tilaymiz. El zamon tinchlik bo'lsin. Yurtimiz omad bo'lsin. Shu el xatari bizlarga ham hamma nimalarimiz ishlarimiz o'ngidan kelsin. Shuning uchun sog'lik. Osha. Qola, qoladan qo'y. Sizga savol bersam. Savolga mana bu menda. Ishlaringiz qanday ketyapti? Ishlar zo'r joyda. Yaxshi ketyaptimi? Lepka degan narsalarni mana shu kishi qiladi. Mana shu Lobardariya kanaliga qo'yilgan lepkani ham shu kishi qilyapti. Mana ishladi, bajarayapti. Mana hozir samsani yeb yotibdi. Kelingizlar. Kalbusini yeb bo'ldik, pashti. Mana shunaqangi ishlarni qiladi. Endi bayram necha kun endi sizga? 3 kun, 3 kun. 3 kun как раз dam olish. 3 kun dam olish ekan hammamizga ham mana shunaqangi dam olish yaxshi damlarni olaylik.